Piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining sodir bo'lishida faqatgina haydovchilarni aybdor sanash noto'g'ri. Bunda piyodalarning o'zi ham ba'zi holatlarda sababchi bo'lib qolmoqda. Har qancha tushuntirish targ'ibot tadbirlari o'tkazilishiga qaramasdan, buning uchun maxsus video roliklar tayyorlanishiga qaramasdan, piyodalar afsuski yo'llarda harakatlanish qoidalariga amal qilmayaptilar. Ular piyodalar kesib o'tishi kerak bo'lgan yo'laydan emas, balki o'zlari xohlagan joydan yo'llarni kesib o'tishi oqibatida afsuski mana shunday yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Buning oqibatida esa necha yaqinlarimiz qurbon bo'lyapti. Haydovchilar va piyodalar jabr ko'rmoqda. Hammaga ma'lum, velosiped haydovchilarining ham yo'llarda harakatlanishi uchun ma'lum qoidalari, tartiblari bor. Xususan ular piyodalar o'tish yo'lagidan harakatlanish vaqtida velosipeddan tushgan holatda yo'lni kesib o'tishlari talab etiladi. Ayrim velosiped haydovchilari bu qoidalarni bila turib, afsuski buzayotgan holatlar kuzatilmoqda. Buning oqibatida esa mudhish avtotransport hodisalari ro'y beryapti. Yana bir bor ogohlantiramiz, hurmatli piyodalar va velosiped haydovchilari. İltimos, yo'l harakati qoidalariga rioya qilaylik.